Xo'sh, assalomu alaykum. Hurmatli talabalar, men Buxoro davlat pedagogika instituti matematika va informatika kafedrasi o'qituvchi Azimat Orifovnaman. Bugun sizlar bilan matnli masalalarni yechish usullari metodikasi mavzusida gaplashamiz. Xo'sh. Demak, matnli masala qanday ishlanadi? Birinchi, siz matnli masalani o'qiganingizda masalani tasavvur qiling, undagi berilgan ma'lumotlar mazmuniga e'tibor bering. So'ngra, ikkinchi shart, masala shartini va savolini aniqlang. Uchinchi, qisqa masala shartini yozing va chizmasini chizing. O'ylab ko'ring, masalaning hamma savoliga javob topib bo'ladimi? Yo'q bo'lsa nima uchun? Nima uchun dastlab aniqlab, keyin qaysini aniqlash kerakligini farqiga boring. Masala yechish rejasini tuzing, masalani yeching va yechimini tekshirib javobingizni izohlang. Matnli masalalar, ularni yechish usuli, masalani yechishda zarur bo'ladigan amallar tartibi yoki o'xshash mazmuniga qarab quyidagi guruhlarga bo'linadi. Dastlab sodda masalalar va aniq masalalar. Sodda masalalar masalani hal qilish uchun bajarilishi kerak bo'lgan amallar soni bo'yicha sodda va murakkab turga ajraladi. Bitta arifmetik amal yordamida bajariladigan masalalar sodda masalalar deyiladi. Ma'lumotlar va qidirilayotganlar sonining muvofiqligi bo'yicha aniq va aniq emas masalalar. Shartlar soni berilganlar va qidirilganlar soniga mos kelishi kerak. U holda masala bitta yechimga ega va u aniq masala deyiladi. Masalaning rejasiga ko'ra harakatga doir, ishga doir, aralashmaga doir, konsentratsiyaga doir, foizga doir, qismga doir, vaqtga doir va savdo-sotiqga doir va hokazo masala turlariga bo'linadi. Yechish usullar bo'yicha uchlik qoidasiga doir, birorta noma'lumni yo'qotishga doir, o'rta arifmetikka doir, foiz va qismlarga doir. Xo'sh, matnli masalalar yechish usullari. Birinchi, arifmetik usul. Masalani arifmetik usulda yechish masala talablarini bajarishda sonlar ustida turli arifmetik amallardan foydalanib bajariladi. Bitta masalani turli xil arifmetik usullar bilan yechish mumkin. Ikkinchi, algebraik usul. Masalani algebraik usulda yechishda masala yechimini shartga asosan yoki tenglama tengsizliklar yordamida hosil qilib yechish tushuniladi. Bitta masalani turli xil algebraik usullar bilan yechish mumkin. Geometrik usul. Masalani geometrik usulda yechishda masala yechimini geometrik yasashlardan yoki geometrik figuralarning xossalaridan foydalanib yechish tushuniladi. Mantiqiy usul. Masalani mantiqiy usulda yechishda masala yechimini hisoblashlarini bajarmay mantiqiy mulohazalar yordamida yechish tushuniladi. Amaliy usul. Obyektlar yoki ularning nusxalari, modellar, maketlar bilan amaliy harakatlarni bajarish orqali masala talablariga javob topishni anglatadi. Jadval usuli. Masalani tegishli tartibda jadvalga kiritish orqali butun masalaning yechimini ko'rishga imkon beradi. Kombinatsiyalashgan usul. Masala yechimini sodda tarzda javob olishga imkon beradi. Sinov va xatolar usuli. Eng sodda, unda muammoning savoliga taxmin asosida javob topiladi. Endi har bir matnli masalalardan namuna keltiramiz. Algebraik matnli masalalar. Algebraik masalalarni yechishda asosan quyidagilarga e'tibor berish kerak. Birinchi, masalani analiz, ya'ni tahlil qilishda undagi noma'lum miqdorlarni aniqlash va x, y, z kabi belgilashlar kiritish lozim. Bu belgilashlar ma'nosi va o'lchov birligining ifodasi bilan bir chekkada turadi.
Masalani sxematik yozib olish yoki chizmasini chizib olish zarur. Masaladagi ma'lum va noma'lum miqdorlar orasidagi bog'lanishni aniqlovchi tenglamalar sistemasini yoki tengsizlikni tuzib olish kerak. So'ng ularni yechib chiqib, topilgan yechimlardan masala ma'nosiga moslarni ajratib olish kerak. Arifmetik matnli masalani yechish usuli. Birinchi masala. Chumchuq 2 soatda 14 kilometr uchdi. Burgut esa 3 soatda 210 kilometr uchdi. Burgutning tezligi necha marta ko'p? Dastlab masala shartini yozib olamiz. So'ngra yechishni arifmetik usullar yordamida bajaramiz. Ya'ni chumchuq 2 soatda 14 kilometr, burgut 3 soatda 210 kilometr. Burgutning tezligi necha marta ko'p? 14 ni bo'lamiz 2 ga 7 kilometr, chumchuqning tezligi 210 ni bo'lamiz 3 ga 70 kilometr taqsim soat bu burgutning tezligi. Burgutning tezligi necha marta ko'pligini topish uchun 70 ni 7 ga bo'lamiz, teng 10. Bu 10 marta burgutning tezligi chumchuqning tezligidan ko'pligini anglatadi. Foizga doir masala. Ali 10 million so'm miqdorda depozit ochdi. Bank yillik 12% stavkasida foiz beradi. Ali pullarini 3 yil davomida hisobda saqladi. Savol: 3 yil oxirida Ali hisobdagi jami summa qancha bo'ladi? Masala mohiyatini tushungan holda shartlarni, ma'lumotlarni kiritib olamiz. Bu yerda P deb asosiy summani belgilash kiritamiz, ya'ni P tenglik 10 million so'm. R harfi bilan belgilash kiritdik, bu yillik foiz stavkasi. 10lik asr ko'rinishida. T 3 yil, ya'ni T deb berilgan vaqt muddatni belgilaymiz. S 3 yil oxiridagi jami summa, ya'ni yangi son qiymat. Birinchi yildagi hisob raqami, ikkinchi yildagi hisob raqami, uchinchi yildagi hisob raqami. Bu birinchi yil, ikkinchi yil, uchinchi yilda hosil bo'ladigan foiz stavkalarining jami summasi. 3 yil oxirida Ali hisobidagi jami summa 14 million 49 ming 280 so'm bo'ladi. Keyingisi algebraik usul. Bir do'konda olma va banan sotib olishdi. Olmalarning narxi banan narxidan 3 marta ko'p. Agar 2 kilogramm olma va 3 kilogramm bananning umumiy narxi 36 ming so'm bo'lsa, bitta olmaning narxini toping. Hozirgidek o'zgaruvchilarni x deb belgilaymiz. Ya'ni x deb olmaning narxi, y deb bananning narxi belgilash kiritdik. Masala shartini tuzib olamiz. Shartiga ko'ra olmaning narxi banan narxidan 3 marta ko'p, ya'ni x barobar 3y. 2 kilogramm olma va 3 kilogramm bananning narxi 36 ming so'm ekan. Demak, ma'lumotlarga ko'ra biz tenglamalar sistemasini tuzib olamiz. Ya'ni 2x plus 3y teng 36 ming, x barobar 3y. Hosil tenglamani bajarishdan bizda hosil bo'ladi x'imiz 12 ming, y'imiz 4 ming. Dastlab biz x deb olmaning narxini belgilagan bo'lsak, demak bizda olmaning narxi 12 ming so'm, bananning narxi y deb belgilagandik 4 ming so'm ekanligi kelib chiqdi. Aralashmaga doir masala. Ajoyib ikki turdagi shakar aralashmasi bor. Birinchi turdagi 2 kilogramm va u 8% tozalikka ega. Ikkinchi turi 3 kilogramm va u 90% tozalikka ega. Ikkala shakar aralashmasini aralashtirish natijasida hosil bo'lgan aralashmaning tozaligi necha foiz bo'ladi? Berilgan ma'lumotlar asosida masala shartlarini tuzib olamiz. So'ngra masalani ishlaymiz. Ya'ni aralashmaga doir formulalardan foydalanib, umumiy toza shakar miqdori va aralashmaning tozalik foizini hisoblaymiz. Taqdimotda ularning yechimlariga izohlar berilgan. Keyin geometrik usul.
Bir masala ko'ramiz. To'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzasi uzunligi 13 santimetr. Bir katetning uzunligi 5 santimetr. Ikkinchi katetning uzunligini toping. Demak, to'g'ri burchakli uchburchak Pifagor teoremasiga ko'ra a kvadrat plus b kvadrat teng c kvadrat ekan. Bu yerda c gipotenuza, a va b katetlar. Yuqorida aytib o'tganimizdek, geometrik usulda bajarishda dastlab masalaga qarab chizma chizib olinadi. Chizmalarga ma'lumotlarga ko'ra belgilashlar kiritiladi. Ya'ni A tenglik 5 santimetr bitta katetda, gipotenuzasi C 13 santimetr va bizga ikkinchi katet noma'lum. Demak, ikkinchi katet topish uchun Pifagor teoremasidan foydalanib topamiz. Xuddi shunday harakatga oid masala hamda mantiqiy masalalar berilgan. Amaliy usulda ham masalalar berilgan. Keyingi usulimiz jadval usuli. Jadval usulida ham ma'lumotlarni jadval ko'rinishida belgilaymiz. Keyingi usulimiz kombinatsiyalashgan usul. Masalan, maktabda futbol va basketbol to'garaklari bor. Futbol to'garagida 30 nafar, basketbol to'garagida 25 nafar o'quvchi qatnashadi. Ularning 10 nafari ikkala to'garakda ham qatnashadi. Maktabda kamida bitta to'garakda qatnashadigan nechta o'quvchi bor? Futbol, basketbol. Demak, bu masalani biz Venn diagrammasi orqali topish osonroq. Va hamda oxirgisi sinov va xatolar usuli. Bir avtomobil bir yo'lni 4 soatda bosib o'tadi. Agar avtomobilning tezligini soatiga 10 km/soatga oshirsak, yo'lni 3 soatda bosib o'tadi. Yo'l uzunligini toping. Dastlab masala mohiyatini tushunamiz. Avtomobilning asl tezligini topishimiz kerak. Yo'l uzunligi s ni topamiz. Avtomobilning tezligi v km taqsim soat. S barobar v ko'paytirilgan 4. Tezlik oshirilganda v plus 10. Bu tezlikda s v plus 10 ko'paytirilgan 3. Ya'ni 3 soatda bosib o'tadi. Sinov va xatolar usuli taxminan 1 bo'lingan v, ya'ni 20 km taqsim soat. Bu ikki ifoda ham yo'l uzunligini ifodalaydi. Shuning uchun 4v tenglik 3 ko'paytirilgan v plus 10. 4 ko'paytirilgan ma'lumotlarni shu berilgan formulaga qo'ysak, 4 ko'paytirilgan v teng 80 km bu yo'l uzunligi. 3 ko'paytirilgan 20 plus 10 teng 90 km. Demak, arifmetik amallarimizga ko'ra topilgan masofamiz yo'l uzunligi har ikkida teng emas. Taxminimiz noto'g'ri ekan. Ikkinchi taxminimiz 2 bo'lingan v teng 30 km taqsim soat. 4 ko'paytirilgan 30 teng 120 km. 3 ko'paytirilgan qavsishda 30 plus 10 teng 3 ko'paytirilgan 40 teng 120 km. Demak, yo'l uzunligi mos keladi. Berilgan taxminimiz to'g'ri. Demak, hozircha shular. Qolganlarini yana o'zingiz talabalar o'qib o'rganib takrorlashingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.